Dahshatli zarba Bernardo. Ikkinchi daqiqa Man City. Kamavinga zarba tayyorlayapti, rikoshet va hisob tenglashdi. Aytdimmi, bu qarama-qarshilikda hali hech narsa hal bo'lmadi deb. Mana Real, mana jahli chiqqan Real hujumi. Mana shunday qarshi hujumlarda qancha vaziyatlardan foydalangan Madrid. Bu esa zarba 2-1 Rodrigo. Mana bu yaxshi hujum. Mana bu Fodenning fantastik zarbasi. Va u haqiqatdan ham dahshat formada ekanligini ko'rsatdi. City hisobni tenglashtirdi. Yana bitta super gol Man City oldida. Kapyatni qarab tomonga yaxshi imkoniyat zarba. Biz fantastik o'yinni ko'ryapmiz do'stlar. Uchun Fede Valverde tarixga muhrlanadi degan umid bildirgan edim. Ushbu uchrashuv armonsini yozayotganimda